Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aziz yurtdoshlar, Razaf shahrimizning yashovchilari. Birodarlar, bizning masjidimizning ikkinchi qavati xudo xolasa stroykasi yana boshlandi. Temirsoy zadeshga bo'lganiga sal to'xtab qoluvdi. Ustalarimiz kelib yana ishimiz davom etyapti inshaalloh. Kim qo'nidan chiqarib mana shu masjidga hissasini qo'shaman desa, kelib masjid ma'muriyatiga uchrab, qonun nimalarini aniq ketaverasizlar, yordaminglarni. Azizlar, mana hozir masjidimizda bo'layotgan ishlar bilan tanishamiz, kelib ko'rsanglar bo'ladi. İkinci qavatda уже profillari tortilgan hammasi inshaalloh. Endi mana shundan ikkinchi etajga lestnitsa qilamiz. Lestnitsa endi уже xudo xolasa tomlar yechilib, ustalarimiz ikkinchi qavatni qo'llarini ham boshlaydilar inshaalloh. Bizga hozir ustalarga kam zbor qilish niyatinglar bo'lsa, ustalarimizga nimalarimiz bor, kamchiliklarimiz bor. Keyin kam stroy materiallardan yetmagan mayda chuda elektrod shunga o'xshagan narsalarda kamchiliklarimiz bor. Kim shu masjidni qurilishiga o'z hissasini qo'shayotgan bo'lsa yoki yordam qilaman degan niyati bo'lsa, kelib Fuqajonga, Komiljon akaga, masjid ma'muriyatiga yo'liqib, o'zingizning yordamingizni qilib ketaverasizlar azizlar. Xudo xolasa yaqin kunlarda ikkinchi qavatimiz ham bitadi. Barcha mana shu elimizni, xalqimizni yordami bilan mana shu masjidga kim hissasini qo'shgan bo'lsa, kim yaxshilik qilib pul tomonidan, obed tomonidan, ovqat tomonidan yoki bir mehnat tomonidan nima yordam qilgan bo'lsa, barchasidan Alloh taolo rozi bo'lsin. Mana shunday saxiy insonlarimiz ko'payaversin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kele